skuterni qaranglar, takoy mushni variant keldi. Bu skuterimiz 5-6 soat zaryadlanadi. Bir zaryadkasiga 1000 so'mlik to'y ketadi. Bitta zaryadkasi bilan 60-70 km yuradi. Tezligi 40 ga chiqadi. Ko'rishlar uchun chiroyli pultlari bor. Spidometrlarni ko'rsatadi bu yerda. Buni ham takoy redline ishlangan diskalari. Qaranglar. Tormozlar ham jitkislik. Oldiniga bu yerda bagajlar var, bemalol narsalarni qistirib yetsanglar bo'ladi. Favoritlari faralar lupali, ancha uzoq oladi. Bemalol kelishinglar mumkin. Bu skuterimizda 20 amperli akkumulyatordan 5ta bo'ladi. Dinan tagida joylari bor. Motori 350 vatli. Amortizatorlari o'ta mushni ishlaydi. Orqada ham favoritlari bor buni. Ko'rishlaringiz uchun. Qaranglar, naqshlariga takoy arini uyga o'xshab turadi betlari. Bu skuterimiz nomi Zemma 133 deb nomlanadi. Ko'rishlaringiz uchun ancha komfort, yumshoq ishlangan bu ham. Bemalol pastel o'ylatilgan qilib kesaklar bo'ladi.